Havuz eşilerge karşı eşi alıp koyalım. Ayıslar, demek nabetteki şartımız... Kısa savol cevaplar şartı, çorak final baskıcı da. Avvalgi mavsumumuzda sınavdan otkezgen bana... Üçte birleşuden beri... Sınavdan otkezip geliyotken bugün... Törtüncü birleşuden ham... Daha haklısı yakşı bol edigen ümitte türgen... Hakemler bilen savol cevap şartı. Savol cevap... Lar şartı, ayniqsa hakemler bilen savol cevaplar şartı... Kralı desek mümbalağa bolmaydı. Assalomu alaykum aka. Men bu savolni ko'p kutdim. Bobur Bobomurod ustozimiz, marhamat. Assalomu alaykum. Biz ham ko'p sog'indik. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Samandarjon, siz ham xush kelibsiz. Endi tushunasiz, sekin-sekin bizga ham savol. Mayli, savolga o'taman. Birinchi o'sha boyagida Univer, shunaqa ketadimi? Ha, yo, uni farqi yo'q. Bizga farqi yo'q. Tayyor bo'lsa, ha. Ha, bo'ldi. Xo'p, endi atrofda hozir bilyapsizlar, kuz fasli bizga sal romantika beradigan fasl, hozir kelib, yo'lda kelib qoldi shu savol. Atrofga qarayman. Kuz xazon rezgi, yurakka qarayman, yam yashil sezgi. Marhamat. Bobur aka siz ham xush kelibsiz qo'y o'zingizga. Endi tushunganlar tushundi, narsa. Yo'q, yo'q. Tushundi. Tushundi. Men indamay qo'ya qolaman, Bobur aka, ustoz. Sog' bo'ling. Ha, endi men qaytara olmayman uni. Bular so'rayapti, qaytarib bersinlar, iltimos deyapti. Kim ayni? Uzoqdan kelganlar hali. Yo'q, kishiga albatta. Aha. Demak, atrofga qarayman. Kuz xazon rezgi, yurakka qarayman, yam yashil sezgi. Yam yashil sevgi. Sezgi. Ha, sezgi. Ana. Katta bollar, marhamat. Atrofga qarayman, kuz xazon rezgi, yurakka qarayman, yam yashil sezgi. Bu deyman, aka yoshingizga ham qarayapman-da bir uyalmaysiz-a men. Aya, bu ham dadammi deyman. Hozir ichki ishlardan eshitasiz qayerga qarashni. Oh. Atrofga qarayman, kuz xazon rezgi, yurakka qarayman, yam yashil sezgi. Siz radarga qarang, bo'ldi, hamma narsa. Radarga qaramasam u menga qarab turadi. Shunaqa, shunaqa radar qaraydi. Qarab turadi. Kim yana? Sevgi, sezgi haqida. Olmaz qana. Hozir hozir ular hali tushunib olmagan dekansa. Mana. Atrofga qarayman. Kuz xazon rezgi, yurakka qarayman, yam yashil sezgi. Sizlar Bobraga qaramaydigan joyga qarayverar ekansiz-da o'zi. Qaraydigan joy ko'p, boshqa joyga qaramaysizmi? 3 kundan beri sizga qaraymiz, biz zo'rga keldik sizga hozir masalan. Sog' bo'ling. Samandarga xush kelibsiz. Rahmat. Va agarda univer jamoasi mancha qoldi, bizga javob bermagan. Bor bo'lsa Hozir sezdiradi. Assalomu alaykum siz. Va alaykum assalom. Pastga qarashga majbur qilyapsizlar. Bobur akam nima anchadan beri yo'q desam, qizga tayyorlanyapti ekan-da. Sog'inib qolganman dedim. Sherdan bilmayapsizmi? Demak, atrofga qarayman. Oho, foydali boshladilar o'xsh. Sahnaga qarayman. Uzr. Aytdim-ku, aytdim-ku, tayyorlanganlar. Atrofga qarayman, kuz xazon rezgi, sahnaga qarayman, yam yashil sezgi. Bobur aka, kuz atrofda emas, kuz yoningizda turibdilar mana. Yam yashil sevgi mana. Nimaga shama qilyapsiz endi bilmadim lekin. Sog' bo'linglar, rahmat. Absol. Qani, Alloh plusdan. Xush kelibsizlar sizlar ham. Demak, atrofga qarayman, kuz xazon rezgi, qalbimga qarayman, yam yashil sezgi. Ey Bobur aka, siz atrofga qaragandan ko'ra achkingizga qarang, parlam qopti yana. Yo'g'i. Sog' bo'ling, rahmat.
Ustozimiz Bobur Bobomurod, Gulras Qarsagiylar. Har qanday vaziyatda yoshlarimizni qo'llab-quvvatlab kelmoqdalar. Rahmat, tashakkur. Yana bir bora qarsagiylar. Endi ana shu yoshlarimizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan navbatdagi savol-javob boya qiroli bo'lsa, endi qirolichasiga izlanamiz. Rahmat. Mavlida xonim Asqar Xo'jayeva, marhamat. Assalomu alaykum tomoshabinlar, jamoalar. Tasavvur qiling, juda ham har kuni mana hozir trendda bo'layotgan jarayonda Ronaldo direktimga yozganda nima deb yozar edi? Shuhrat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Shuhrat. Ronaldo direktimga yozganda nima deb yozar edi? Kechirasiz opa, yanglishib ketman, boshqa bir nima qilardim deb yozgan bo'lardi. Rahmat. Hozir aniqlashadi. Marhamat, patrul. Assalomu alaykum Ruslan. Ronaldo direktimga yozganida nima deb yozar edi? Nimaga Mavlid opa shu shetellik Ronaldoga qiziqasiz? O'zimizda ham bor Mirjalol Qosim futbolchi. Uni gol urgan ko'rmaganmiz. Shtrafnoyda zo'r gol uradi. Maqsad shu Ronaldo sizning listingizga yozsa, yana keyin bo'lib bizga ariza bilan murojaat qilib yurmang, qarang o'zingiz. Katta bolalardan eshitamiz. Ronaldo direktimga yozganida nima deb yozar edi? Ayajon. Qavizda impir qilmang. Jon aya. Deb yozar edi deb qo'shib qo'yish kerak. Uyda borib gaplashamas shekilli. Yes! Va nihoyat men kutgan kunlar keldi. Mo'ldapam yedirdim. Qarsanglar. Muslim og'a, marhamat. Mavlid opa ertadan Eturing. Xo'p bo'ladi. Ronaldo direktimga yozganida nima deb yozar edi Muslimaxon? Endi sizni ertadan Mavlid opa emas, Oyjon deb chaqirsam ham bo'lar ekan. O'g'lisi menga yozsa, adas sizga yozsa. Hozir xotini bo'sh qoldi-ya. Gelma-gel. Aha. Kelyaptilar. Aha. Ana. Ronaldo direktimga yozganida nima deb yozar edi? Keneye, Ronaldo mani tipim. Siz oldingizdagi Zidane ehtiyot qiling. Nonimni yarim taqmay. Rahmat, Mo'lda xonim Asqar Xo'jayev, Gulras Qarsagiylar. Zidan gapirmoqchi. Opa, opa bu kechni bitta jamoa qilib sahnaga chiqasiz. Yo'q, bo'lyapti bugun. Bugun qattiq nima qilga? Repetitorga bordingizmi? A? Malasi. Ana, Dilmurod aka o'rningni. Assalomu alaykum barchaga. Xo'sh, savolim. Uchadigan erkaklarni Superman deydi. Nimaga uchadigan ayollarni yalmog'iz deydi? Men hayron qolaman bugun sizlarga. Sizlar hammanglar birlashib Alfraganovskga o'qishga kirmadingizlarmi? Ha? Juda zo'r tayyorlanibsizlar-da. Ana, hozir qani? Uchadigan erkaklarni Superman dedi. Nimaga uchadigan ayollarni yalmog'iz dedi? Amaki. Savolni zo'r topsizda, shu bakalashkaga uchadigan odamlarni ham topib bering. Bu bola ham topshirish kerak ekan. Qani, olmosdan eshitamiz. Shuhrat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uchadigan erkaklarni Superman dedi. Nimaga uchadigan ayollarni yalmog'iz dedi? Shunda biz hozir charaqlardan ushib ketsak Superman bo'lamiz-da shunda. Superman deydi-da. Bizning uyda ushmaydi, lekin yalmog'iz deyveramiz baribir. Rahmat. Rahmat. Yana kimda qanaqa variant bor? Ana.
Vay ege, hazır visnet kılıç payet geldi şimdi bana. Kim kim tipi, nima, kim yalmağız, kim Superman. Merhamet. Delmaradık ya, hayacanlamazsan tekrar olur ya. Prosta bana yaşlılıp karar aldım, annem tipim masa geldi. Benimce Dilmurat ekan Molda opa bilan bitta partada o'tiribdi. Darsda. Qani? Uchadigan erkaklarni Superman dedi. Nimaga uchadigan ayollar yalmoqiz bo'ladi? Chunki ayollar ko'tara olmaydi. Men bilaman. Qani, patruldan eshitamiz. Assalomu alaykum. Aleyküm selam. Demek ki uçadigen erkekler Superman oladı, uçadigen ayolu yalmağız. Soğuk oldu karay. Kamalıgın geliyordu soğuk oldu ekim. Harika. Şu uçuş zararlıydı. Radarla var, başkası var. Bana sigaret zararlı. Alkogol içimliyle zararlı bana. Bana fokşakın öyle. Demek ki ulan yapmayalımız o. Ha? Foyda geldirdi biz ki çünkü yapmayalımız. Rahmat. Endi kasbida kunda kunora anu jazolaydi, ushaydi, qamaydi o'shaning uchun biladi. Ahmad. Yana kim bor javob bermagan? Yana hozir tugatib yuboraman, keyin Muslima chiqadi. Bormi Allo plus? Bo'lmasa o'tib ketamiz. Ha, eshitibsiz oxirigacha. Marhamat, Dilmurod aka. Nimaga uchadigan erkaklar Superman bo'ladi, uchadigan ayollar yalmoqiz. O'zbekistonda kimni savolla tugamasa kerak. Dilmurodga o'ringni Guldiroz qarsagilar. Savol berish navbati Samandar akaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uch qo'yganim uchun xush kelibsizlar dedinglar-da. Yo'q, unga emas, qovoza xush kelibsiz dedi. Yo, bir xil paytda sal uchini ko'rsatib turish kerak-da bolalarga. Xo'p. Nima uchun ovqatlanadigan joyda hamma maza qilib choy ichib o'tiradigan, maza qilib choy ichadigan joyda oshxona deymiz-da, lekin osh yeydigan joyi choyxona deymiz. Ana. O. Marhamat. Katta bolalar. Rever bermoqchisizlar? Rever. Ha. Ashura bilan javob berasa, demak, nima uchun ovqatda, nima uchun choy ichadigan joyni oshxona deymiz-da, osh yeydigan joyni choyxona deymiz. Endi mana molxonani molxona deydi, to'g'rimi? Qo'yxonani qo'yxona deydi, to'yxonani to'yxona deydi. Nimaga uni massaj qiladigan joylarda massaj qilmaydi? Mana ichki ishlardan eshitamiz hozir sababini. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisizlar? Xo'p. Nima uchun hamma choy ichadigan joyda oshxona deymiz-da, lekin osh yeydigan joyni choyxona deymiz? Nimaga Samandar aka uyda yangama toqqa bor dam olsangiz choyxonadaman deysiz, salonda dam olsangiz oshxonadaman deysiz? Ay. Yaxshi. Yaxshi. Allo plus jamoasi marhamat. Allo plus jamoasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hurmatli yigit, yaxshimisiz? Nima uchun hamma choy ichib maza qilib ovqatlanadigan joyda choyxona deymiz-da, lekin adashib ketdim-a o'zim ham savolda? Yo to'g'ri ketyapmanmi? Yo, bo'lib turadi. QVZda. Bo'lib turadi, QVZda. Xush kelibsiz, Samandar aka. Xush keldik, xush keldik. Rahmat, xush vaqt bo'ling. Nima uchun hamma bemalol kirib ovqatlanadigan, choy ichadigan joyini bemalol oshxona deymiz-da, lekin osh yeydigan joyini choyxona deymiz? Xuddi shunaqa savolga sizga bor. Xuddi shunaqa savolda. To'g'ri, masalan, dorixonada dori sotiladi. Molxonada mol boqiladi. Nimaga omborxonada banka, temir taqa, shunaqa narsa? Oho, dardi ekan shekilli, rosa jahl bilan aytdi. Assalomu alaykum. Qani? Alaykum assalom, Shuhrat. Nima uchun hamma men tanirgan. Shuhratmi o'zingizmi? Ha. Adashdimmi?
Ne oldu? Ne madur bu? Rahmet. Ya tanir kelladı, kursan böyle yaptı. Yo, ben bilip kaldım hazır. Kaysi cemaada kim aktif ekanligini baribir bilinarken de liderler baribir. Bilin yapıp çekin çekin liderler. Keptirin kızı gel. Sekin sekin burger yaptı. Tamam. Keptiramız. Keptiramız. Gap yok. Çerçeve değil ama uzağa yol yürüp. Yok, rahmet ege. Malacayız. Ne mi uçuyorsun? Hamma. Benim olan mazakılıp çay içip oturduğun cahide aşkana değilimizdi. Lekin aş yiydiğin cahide çaykana değilimiz. Evet, samandarınca az bu çaykana aşkana bilen bizde umareke şugullarını yaptı da ona kadar söylemen al. Yok, doğrusu değil mi? Ama sen banka varıp, kredi alıp, hacatını çıkarırsan, demek ki hacatını da çıkarmayacaksın diyeyim. Rahmet. Rahmet, vah. Univer cemaası var mı? Univer cemaası, hop. Cevap var yani, tamam. Assalamu aleyküm. Bu kadar yakışı mısınız? Sual gidiyor yakışı. Demek ki hepimiz varıp, benim olan, bir alege, çay içip, mazak alıp, oturduğun cahide, aşkana değilimizdi. Lekin aş yiydiğin cahide, çaykana değilimiz. Yani saman derken bunu da aldım, böyle uç koyu diz koyu. Ha. Şunu 5 kılı vereyim, stipendiye hareket kılıyordu kendimde. Yakışı, yakışı. Güldürüz Karsagiler bilen Samandar Hamrokulovga rahmet etemiz. Rahmet. Savol veriş navbati. Ustozimiz Olimjon Xudoynazarovga. Assalomu aleyküm. Savol yana o'zgardi. Menda tayyorlangan savol. Hozirgi birinchi shartdan keyin, bu yerda boshlangan savol javobdan keyin. E'tibor bergan bo'lsanglar, bugungi chorak finallarda biz hakamlar tarkibiga ozgina o'zgartirishlar kiritamiz, harakat qilyapmiz. Endi xullas, savol shunaqa. Maslahatinglar kerak. Hakamlar hay'atiga yana qanaqa o'zgartirish kiritsak bo'ladi? Qani? Lekin katta bolalar birinchi javob bermoqchi. Aha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, maslahatinglar kerak, Doniyor. Hakamlar hay'ati tarkibiga yana qanaqa o'zgartirish kiritsak bo'ladi? Olim aka, normal hakam topa olmay bizdan so'rayapsiz-da? Men sizni tanlayman, chunki sizda molda bir nomer bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Patrul. Maslahatinglar kerak. Hakamlar tarkibiga yana qanaqa o'zgartirish kiritsak bo'ladi? Endi maslahat beradigan bo'lsak, birinchidan bu bizga kerakmi, sizga kerakmi? Agar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, menimcha kun oradigan opanob kelish kerak. Chunki chorak final kun ora, yarim finallar kun bo'lsa ketma-ket, final bir kun drujbani yaxshi ko'radi apa. Dilmurod aka keladigan bo'lsak, ya'ni bizani variantimiz bizaga qolsa. Dilmurod aka qolsin, almashmasin. Men yemaydigan, hazillarga kuladigan hakam ham kerak-ku. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, maslahatinglar kerak. Hakamlar tarkibiga yana qanaqa o'zgartirishlar kiritishimiz kerak? Maslahat olib keldim men sizga. Maslahat olib keldim. Shu hakamlar tarkibiga Jennifer Lopez, Selena Gomez, Munisa Rizayeva, shularni o'tirg'izsak bizga mazami, sizga mazami? Bu bolam. Shuhrat. Ha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Maslahatinglar kerak. Hakamlar tarkibiga yana qanaqa o'zgartirish kiritishimiz mumkin? Hijron yor orasida olmagan. Xuddi har yil biz bilan maslahatlashib yurganda shunda. Ana, rahmat. Ana hayot to'g'ri javob. Va nihoyat to'g'ri javob. Ha, va nihoyat to'g'ri javob. Ustozimiz Olimjon Xudoynazarov. Guldiroz Qarsagiler. Jamoalarga navbatdagi shartga tayyorgarlik ko'rishga ruxsat beramiz. Marhamat.